bizni qurshab turgan olamni aslida yaxlit bir organizmga qiyoslash mumkin. Mana masalan, o'simliklar dunyosida uchraydigan kasalliklar, boringki muammolarning ta'siri hayvonot dunyosida. Shuningdek, insonlar hayotida aks etishi fikrimizni yaqol tasdiqlaydi. Holbuki, tabiatning mazkur uzviyligi va o'zaro bog'liqligidan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, ko'pgina o'simliklar u meva sabzavotlardagi karantin obyektlari qishloq xo'jaligi sohalarining rivojiga, hosildorlikka va albatta butun bir iqtisodiyotga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Shu boisdan bunday holatlarni oldini olish masalasi yanada dolzarblashadi. Bugungi dasturimiz o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi hamda davlat veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish qo'mitasining faoliyati hamda ularning joylarda olib borayotgan karantin tadbirlariga bag'ishlanadi. Serquyosh O'zbekistonning bepoyon dalalari. Ona zaminimiz bag'ri yetilib pishayotgan bug'doy, paxta, meva-sabzavot mahsulotlari, dukkakliklar. Qo'yinki barcha-barchasi yerimizning yuqori hosildorligidan darak. Iqtisodiyoti tobora rivojlanib borayotgan respublikamizning nafaqat import, balki eksport salohiyati ham yuksalib, bu borada dunyoning 130 dan ortiq davlatlari bilan o'zaro manfaatli aloqalarni yo'lga qo'yganimiz e'tiborga molik. O'simliklar karantini nazoratidagi mahsulotlar importi 2018 yilda qariyb 4 million tonna, 3 million metr kub, 43.1 million metr kvadrat, 67.7 million donani tashkil etdi. Yurtimiz hududidan eksport qilingan o'simlik va o'simlik mahsulotlari hajmi 1.8 million tonna, 12.3 ming metr kub, 218.5 ming metr kvadrat, 9.4 million donaga yetdi. Yurtimiz yalpi ichki mahsuloti ko'rsatkichlari bilan solishtirilganda tushayotgan daromad uning katta bir qismini tashkil etayotgani quvonarli hol albatta. Bu bir qarashda juda chiroyli manzara. Yaxshi taassurot. Ammo shu o'rinda masalaning boshqa bir jihatiga e'tiboringizni qaratishni istardik. Chunki unda keltiriladigan holatlar tasvirlaganimiz chiroyli manzarani ayanchli bir holga keltirib qo'yishi mumkin. Buni esa aslo ko'zdan qochirib bo'lmaydi. Tasavvur qiling. Respublikamizning shimoli-g'arbiy hududi hisoblanmish Qoraqalpog'iston dalalarida o'sayotgan, eksport uchun mo'ljallangan, kelajakda 20 ming tonna mosh yetishtirib olinishi rejalashtirilayotgan dalani zararkunanda hasharotlar bosib ketib, bu holat hosilga katta zarar yetkazdi. Yoki Surxondaryo viloyati orqali respublikamiz hududiga yaqin sharq mamlakatlaridan kirib kelayotgan tropik meva mahsulotlari ichida aholi salomatligi uchun o'ta xavfli bo'lgan zararli organizmlar bor. Va ular yurtimiz aholisi salomatligi uchun jiddiy xavf tug'dirishi mumkin. Yoki Mirzacho'lda yetishtirilgan 200 tonna qovunimiz Koreya davlatiga eksport qilingan va chegaralarga yetish asnosida qovun pashshasi nomli zararkunanda aniqlanib, katta partiyadagi qovun o'sha yerning o'zida yo'q qilib yuborildi. Bular barmoq bilan sanarli misollar. Har holda ehtimollik nazariyasi orqali bugundan ish ko'rmasak, uning natijasi oxir-oqibat yurtimiz aholisi salomatligiga putur yetkazishi barobarida mamlakat g'aznasiga tushishi mumkin bo'lgan million-million daromaddan mosuvo qilishi turgan gap. Boz ustiga bizdan mahsulot import qilayotgan hamkor davlatlarni ham qo'ldan boy berishimiz ehtimoldan yiroq emas. Aynan shunday holatlarning oldini olish, tizimni muvofiqlashtirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi maxsus qarori qabul qilinib, uning ijrosini ta'minlash maqsadida Respublika Vazirlar Mahkamasi tomonidan qator ishlar amalga oshirilmoqda. Aslida o'rni juda ham muhim, ammo ko'pchilikka faoliyati noma'lum bo'lgan sohalar ham jamiyatda uchrab turadi. Masalan, o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi. Yurtimizdagi barcha turdagi o'simliklarni karantin obyektlardan tozalashda ular o'zini zimmasidagi vazifalarni ado etib kelishmoqda. Bugun studiyamizga aynan mazkur sohada faoliyat olib borayotgan bir guruh ekspertlar tashrif buyurishgan. Keling, ular bilan birma-bir suhbatlashamiz. Markaziy karantin laboratoriya mudiri Hajjo Sevarxon Mansur qizi. Xo'sh, karantin o'zi nima? Va mana shu karantin obyektlariga nimalar kiradi? Shu to'g'rida qisqacha ma'lumot berib o'tsak. Marhamat. O'simliklar karantini bu qishloq xo'jaligiga zarar yetkazishi mumkin bo'lgan va boshqa o'simliklarga zarar yetkazishi mumkin bo'lgan karantin obyektlarini tarqalishini, kirib kelishini oldini oladi va aniqlangan o'choqlarni bartaraf qilib yo'q qilinadi. Va shunga qarshi chora-tadbirlar ishlab chiqib,
uni tomorqa yerlarida tarqalayotgan o'choqli hududlarni yo'q qilishga chora-tadbirlar ishlab chiqadi va karantin inspektorlari tomonidan bu chora-tadbirlar qo'llaniladi. Hudud miqyosida olib qaraydigan bo'lsak, o'simliklarga yoki bo'lmasa meva-sabzavotlarga xavf tug'dirayotgan karantin obyektlari nimalardan iborat? O'zbekistonda tarqalgan karantin obyektlar bular 7 ta hasharot, 3-4 ta begemot hisoblanadi. Bular nima hisoblanadi? Sitrusli kuyasi, sitrus oqqonoti, kartoshka kuyasi, Colorado qo'ng'izi, Kamstok qurti, Kaliforniya qalqondorisi, shag' meva xo'ri hisoblanadi. Bu hasharotlarimiz. Undan tashqari yana 4 ta begemot bor: zarpechak, devpechak, kakra va amroza. Asosiy karantin obyektlari demak shulardan iborat. Bu O'zbekiston hududida tarqalgani, bu degani ichki karantin organizmlar. Undan tashqari karantin organizmlar tashqisi ham bor. Bular bu o'z ichiga bir qancha hasharotlarni, bakteriyalarni, zamburug'larni, nematoda, virus va begemotlarni qamrab oladi. Endi mana o'simliklar karantin davlat inspeksiyasida laboratoriya xonasi mavjud. To'g'rimi? To'g'ri. Qanday ishlar bajariladi u yerda? Bizani markaziy karantin laboratoriyamizda entomologik ekspertizalar, ya'ni tahlillar amalga oshiriladi. Bunda zarar kunandalarni o'rganamiz. Bundan tashqari fitopatologik, ya'ni mikologik tahlillarni olib boriladi. Bu zamburug' kasalliklarini o'rganamiz. Bundan tashqari bakteriologik tahlillar bor. Bular karantin bo'lgan bakteriyalarni aniqlashadi, virusologik karantin bo'lgan viruslarni aniqlashadi va gelmintologik, ya'ni fitogelmintologik bu nematodalarni aniqlaydi. Bevosita har bir tashkilot zamonaviy bir texnologiyalarga ehtiyoj sezadi. Albatta. Biz o'rganishlar jarayonida o'sha xodimlar tomonidan hozircha eski texnologiyalarda ishlashayotganini iddao qilishdi. Buning sababi nimada va qachondan o'sha yangi texnologiyalarga o'tiladi? Shu laboratoriyamizni rivojlantirishga va o'simliklar karantin sohasini rivojlantirishga mablag'lar ajratilmoqda. Hozirgi kunga kelib bizga markaziy karantin laboratoriyasiga va hududiy karantin laboratoriyalarga barcha yetarli zamonaviy turdagi xalqaro standartlarga javob beradigan yangi asbob-uskunalar xarid qilingan. Bu qachondan endi amaliyotda foydalaniladi? Hozirgi kunda bizda markaziy karantin laboratoriyamizda yangi binoni qurilishi bo'lyapti. Bu xudo xohlasa tamom bo'lishi bilan yangi binoga PCR rusumidagi analiza tahlillar, ya'ni polimeraza zanjirlarining reaksiyasini va IFA laboratoriyasini tahlillarini, ya'ni immunofermentni analiz tezkor, sifatli bakteriya, zamburug' va virus kasalliklarini aniqlashga yordam beradigan uskunalarim sotib olingan, xarid qilingan. Bular xudo xohlasa shu yangi binoga qo'yiladi, ishlatiladi. O'simliklar karantini davlat inspeksiyasi o'zining xizmat doirasida yurtimizga kirib kelayotgan yoki bo'lmasam olib chiqib ketilayotgan karantin ostidagi mahsulotni aniqlash va uni oldini olish chora-tadbirlarini ham ko'radi. Aytaylik, aeroport yoki temiryo'l bojxona postlarida olib borilayotgan karantin tadbirlari shular jumlasidandir. O'z-o'zidan haqli savol tug'iladi. Bu borada chetdan kirib kelayotgan xavf-xatar nimalardan iborat? Aynan mazkur savol bilan inspeksiyaning bojxona nazorati xodimiga yuzlanamiz. Men O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Toshkent shahar o'simlik karantin davlat inspeksiyasini tashqi karantin bo'yicha yetakchi mutaxassis bo'laman. Ismim Abidov Qudrat Isroilovich. Joriy yilda 2019-yil 6 oy mobaynida O'zbekiston Respublikasiga har bir kelayotgan qishloq xo'jaligi mahsulotlaridan belgilangan tartibda namunalar olinadi. Markaziy karantin laboratoriyasida uni sifat darajasini, keyin va fitosanitar holatini, har qanday zarar kunandalarga qarshi ekspertiza jarayonidan o'tkaziladi. Ushbu jarayondan o'tkazilganda bu yil 27 mingdan ortiq mahsulotlar nazoratdan o'tkazilgan laboratoriyada shundan 8 xil zarar kunanda topilgan. Fumigatsiya atrayatlari mavjud, fumigatsiya atrayatlari yordamida zararsizlantirishlarini amalga oshirib, uni O'zbekistonga kirishga ruxsat berish jarayonini ko'rib chiqiladi. Mana yurtimizga kimdir agar o'simlik yoki bo'lmasam qishloq xo'jaligi mahsulotini olib kirayotgan bo'lsa yoki olib chiqib ketayotgan bo'lsa, unga bir maxsus ruxsatnoma kerakmi yoki agar kerak bo'lsa u qanday olinadi?
O'zbekiston Respublikasiga import qilish jarayoni bizani 65-sonli qarorimizda, Vazirlar Mahkamasining qarorida 957 ta mahsulot kontingenti mavjud. Ushbu karantin osti yuklari hisoblanadi. Ushbu mahsulotlarni O'zbekistonga import qilish jarayonida karantin ruxsatnomasi bor. Import karantin ruxsatnomasi deyiladi. Ushbu hujjat olingandan so'ng O'zbekiston hududiga ushbu mahsulot kiritiladi. Ushbu hujjat olingandan keyin bizada TIF, ya'ni tashqi iqtisodiy faoliyat o'sha bojxona maskanlarimiz bor. Ushbu maskanlarda bizani inspektorlarimiz faoliyat yuritadi. Ushbu joyda yuk kirib kelgandan keyin yuk ochiladi. Yuk ochilib, karantin nazoratidan o'tkaziladi. Karantin nazoratidan o'tkazilganda ushbu yukka eksportyor davlatning fitosanitar sertifikati bo'lishi kerak. Fitosanitar sertifikat ushbu yukni tozaligi haqida ma'lumotnoma hisoblanadi bizani sohamizda. Ushbu sertifikat mavjud bo'lsa, import karantin ruxsatnomasi mavjud bo'lsa, keyin karantin ko'rik dalolatnomasi rasmiylashtirib beriladi. Ushbu jarayondan keyin bojxona xodimlari yukni rasmiylashtirish vakolatiga ega bo'lib, yukni rasmiylashtirishadi. Bugungi kunda ayrim qonunbuzar fuqarolar deylik, o'zini yukini transchegaraviy, ya'ni noqonuniy yo'llar bilan olib o'tayotganliklarini ham to'g'risi guvohi bo'lyapmiz. Ana shunday holatda agar karantin obyekti bo'ladigan bo'lsa, bunday holatlarda qanday aniqlanadi? Oldin to'g'ri savol bo'ldi. Oldin bizani tashkilotimizda xodimlar soni juda kam bo'lgan. Hozir qariyb 5 barobar xodimlar soni maxsus hisobdan ko'paytirilgan. Har bitta O'zbekistonning har bitta chegara maskanida bizani xodimlarimiz 24 soat faoliyat yuritishadi. Agar o'sha har xil yo'llar bilan hujjatsiz olib kelinib mahsulotlarni O'zbekiston hududiga olib kirish maqsadida bir aylanma yo'llar bilan olib kirilsa, unga dalolatnoma tuziladi va unga ma'muriy javobgarlikni 107-108 moddasiga asosan birinchi marta bo'lsa ogohlantirish beriladi, agar bu qaytarilsa jarimaga tortiladi. Bugungi kunda markazlashgan bir tizim sifatida yangidan o'z faoliyatini yo'lga qo'ygan o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi yurtimiz g'arbidagi ustyurt tekisliklardan to Andijonning Xonobodigacha bo'lgan hududdagi fitosanitar holat uchun javobgar tashkilot hisoblanadi. Bugungi kunda viloyatlarda 14 ta hududiy inspeksiya, zararsizlantirish, ya'ni fumigatsiya otryadlari va har bir tumanda bittadan hududiy inspektorlar faoliyat yuritmoqda. O'simliklar karantini davlat inspeksiyasi bojxona hududlari, omborxonalar, savdo terminallarida o'z tekshiruv nuqtalari va xodimlariga ega. Ularning deyarli barchasi entomologlar, fitopatologlar, gerbolog, bakteriolog, mahsulotning xavfsizlik va sifat darajasini aniqlovchi mutaxassislar bilan ta'minlangan. Ular respublika bo'ylab mavjud 68 ta bojxona nazorat punktlari, xususan aeroport, temir yo'l, pochta va daryo transporti orqali yurtimiz hududiga kirib kelayotgan va ulardan chiqib ketayotgan o'simlik turidagi har bir mahsulotning karantin holati va umuman O'zbekistondagi fitosanitar holatni saqlash uchun javobgardir. Ta'kidlash lozimki, inspeksiyaning hududiy inspektorlari har bir tuman, mahalladagi fermer xo'jaligi, sabzavotchilik, bog'dorchilik bilan shug'ullanuvchi fuqarolar bilan hamkorlikda ishlab, vizual ko'rikdan o'tkazgan holda aniqlangan kasallikka qarshi kurashish, unga qarshi qanday choralarni ko'rish borasida o'z tavsiyalarini berib, dalolatnoma yozib beradilar. Aniqlangan karantin holatga qarshi O'zbekiston Respublikasi Agrokimyo himoya aksadorlik jamiyati inspektorlari bilan birgalikda kurash olib boradilar. Qonun bo'yicha inspektorlar har bir xonadonga kirish, tomorqadagi o'simliklarni ko'rikdan o'tkazish huquqiga ega. Bunga to'sqinlik qilgan, inspektorlarning tegishli ko'rsatmalarga o'z vaqtida amal qilmagan fuqaro javobgarlikka tortilishi qonun bilan belgilanganini yaxshi anglab yetish lozim. Shu boisdan yurtimiz hududidagi fitosanitar holat barqarorligini ta'minlash uchun har bir fuqaro tuman inspektorlari bilan hamkorlikda ishlashlari tavsiya etiladi. Bu eng qisqa fursatda zararli organizmlarni aniqlash, ulardan keladigan xavfning oldini olish va hosildorlikni 50% dan 80%gacha oshirish imkonini beradi. Shu o'rinda e'tiboringizni quyidagi misolga qaratishni istardik. Aytaylik, yurtimizning biror fuqarosi qo'shni davlatdan arzon narxga sotib olingan 4 quti sitrus mevasini bojxonadan olib o'tdi. Bu qutilar omborda saqlanayotgan paytda havo harorati keskin ko'tarilib ketdi va yodda saqlangki, zararkunandalar plus 10 darajadan yuqori bo'lgan haroratda rivojlanadi va tashqariga chiqishga harakat qiladi. Buning natijasida esa tomorqadagi o'simliklarga qo'nib, qisqa vaqt ichida ko'payishni boshlaydi va dalalarga kirib ketish ehtimoli ortadi.
tez fursatda rivojlanish xususiyatiga ega bo'lgan bu zararkunanda bir sutkada o'rta hisobda 8400 tagacha o'simlikni zararlantiradi. Eng yomoni zararlantirish barobarida bu hasharotlar o'simliklarga tuxum qo'yib ketadi. Havo harorati sovishi sababidan tuxumdan chiqqan zararkunanda yer ostiga berkinishga majbur bo'ladi va qarabsizki, bu kelgusi yilgi shu hududga ekilgan hosil ham nobud bo'ldi demakdir. Qayd etish lozimki, endilikda o'z tomorqasidagi fitosanitar holatdan shubhalangan yoki mahsulotini chetga eksport qilmoqchi bo'lgan yoki xorijdan qishloq xo'jaligi mahsulotini olib kirmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz Respublika o'simliklar karantini davlat inspeksiyasining 3w.karantin.uz nomli rasmiy veb-sayti orqali fitosanitar sertifikat va import karantin ruxsatnomasini olish uchun elektron shaklda murojaat qoldirishlari mumkin. Bu o'z o'rnida uzoq navbat kutish va olis hududlardan vaqt sarflab kelib ketishdek ortiqcha ovoragarchilikning oldini olish barobarida yuzaga kelgan muammolarni qisqa fursat ichida hal qilish imkonini beradi. Bulardan tashqari respublikamiz hududidagi 9 ta qo'riqxona va 6 ta tabiiy yodgorliklardagi o'simlik dunyosi, o'rmon hududlaridagi daraxtlarning karantin holati va ularning xavfsizligi yuzasidan mas'uliyat Respublika o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi nazirlari zimmasiga yuklatilganki, ularni o'z holicha asrab qolish, mavjud ko'kalamzor hududlarni kengaytirish borasida bir qator ishlar amalga oshirilishi rejalashtirilib, amaliyotga tatbiq etilayotganini ham alohida ta'kidlash lozim. Gap innovatsiya haqida ketar ekan, o'z navbatida sohada joriy etilayotgan zamonaviy usul va texnologiyalarni ham aytib o'tmasa bo'lmas. Bugun zamon zayli bilan nafaqat yangicha tamoyillar, balki yangicha kasalliklar va turli xildagi karantin obyektlari ham paydo bo'lib bormoqda. Xo'sh, buni oldini olish maqsadida sohada zamonaviylik qanday ta'minlanyapti? Men O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi o'simliklar karantini rivojlantirish jamg'armasi bosh mutaxassisi Qodiriy Mahmud bo'laman. Bu sohada o'zimizda ishlab chiqarilgan o'sha Isuzu avtobus modulida laboratoriya tashkil etilgan. Bu laboratoriyalarning asosiy vazifalardan biri o'sha dala nazoratlaridagi, o'sha chetki qishloqlardagi karantin obyektlarini aniqlashda va ularni joyida tezroq bartaraf qilishda ancha o'zini samarasini bermoqda. Ular shu zamonaviy jihozlar bilan jihozlangan. Undan tashqari mobil laboratoriyamizni umumiy o'zimizning shu markaziy laboratoriya bilan onlayn ravishda ish amalga oshiriladi va xulosalarni tezligi va sifati jahon taraflariga javob beradigan holda tashkil etilgan. Keling, hozir shu o'rinda aynan mana shu yo'nalishda tayyorlangan bir lavhani tomosha qilamizda, keyin suhbatni yana davom ettiramiz. Sir emas, mamlakatimiz uchun karantin hisoblangan zararli organizmlar O'zbekiston hududiga kirib kelishi va tarqalishining oldini olishni ta'minlash, shuningdek, o'simlik va meva-sabzavot mahsulotlari eksportini rivojlantirish uchun qulay shart-sharoitlar yaratilmoqda. Respublika mintaqalarida hozirgi kunga qadar eksportga jo'natiladigan hamda karantin zararkunandalari, o'simliklar kasalliklari, begona o'tlar tashuvchisi bo'lishi mumkin bo'lgan chet davlatlardan olib kiriladigan urug'lar, o'simliklar, o'simlik mahsulotlari va boshqa materiallarni karantin tekshiruvi va ekspertizadan o'tkazishda laboratoriyalar muhim o'ringa ega. Ushbu sayyor laboratoriya yordamida endilikda viloyatning turli hududlariga borgan holda ekin maydonlari tomorqalarda parvarish qilinayotgan o'sish xususiyatiga ega bo'lgan barcha mahsulotlarni karantin tekshiruvidan o'tkazishga erishish mumkin. E'tibor bering, bu haybatli qurilma eksport va import bo'layotgan meva-sabzavot mahsulotlarini zararsizlantirish, ya'ni fumigatsiya qilish xususiyatiga ega. Shu o'rinda haqli bir savol tug'iladi. Aynan mazkur sayyor laboratoriyani yaratishga nima turtki bo'ldi? Avvallari bu nazorat o'tkazish tartiblarida markaziy laboratoriya yagona hisoblangandi. Shu sababidan butun respublikamiz hududlaridan, chekka qishloqlardan namunalar markazga, ya'ni Toshkent shahriga jo'natilardi. Demak, olib kelinardi? Olib kelinardi. Bu namunalarni tekshirish jarayonida namunalar Toshkent shahriga yetib kelguncha urinib qolish holatlari va uni misol uchun boshqa zararli organizm unga qo'nish oqibatlari bo'lgani uchun laboratoriya xulosalari aniq bo'lmaganligi ehtimollari bo'lgan. Shu sababdan shu chekka qishloqlarda, o'sha joylarda, karantin o'choqlarida tezkor xulosa berishdi, tezkor ma'lumot tayinlashdi, undan tashqari monitoring qilishdi, o'zini juda ham samarasini berishini hisobga olgandi. Shu laboratoriyani yaratish maqsadga muvofiq deb topildi. Qolaversa, mana shu karantin obyektini o'sha joyda o'rganish
uni tarqalishini ham oldini oladida. O'sha paytda joylarda laboratoriya markazlari yo'qmidi yoki kammidi? Bunga bir oydinlik kiritib o'tsak. Ha, ilgarilari bu laboratoriyalar mavjud bo'lmagan. Hozirda har bir viloyatda markazlarda alohida laboratoriyalar tashkil etilgan. Hozirgi kunda 130 dan ortiq chet el davlatlari bilan aloqalar o'rnatilgan. Har bir mutaxassislarimizda yangi jahon nazarlariga mos bo'ladigan o'quv maskanlarida malakalarini oshirishadi. Har bir sohani o'ziga ma'lum bo'lgan so'z va iboralari mavjud. Aynan karantin sohasida ham fumigatsiya iborasi ishlatiladi. Ya'ni bu o'simlik karantin obyektlarini va boshqa zararli organizmlarni yo'q qilish maqsadida ularni kimyoviy vositalarning gazlari bilan zararsizlantirishni anglatadi. Endi savol shunday, kimyoviy usulda tozalangan meva sabzavotlar garchan karantin obyektlarini yo'q qilsa-da, ammo ximikatlar o'sha kimyoviy usullar insonlar salomatligiga ta'sir etishi mumkin. Fumigatsiya jarayonlarini yangicha bir usullarda, ya'ni aholining salomatligiga ham ta'sir qilmaydigan qilib amalga oshirishning imkoni bormi? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantin davlat inspeksiyasining zararsizlantirish sektor boshlig'i Turabayev Iskandar xorijiy davlatlardan bizni o'rgangan joylarimiz ham bor. U misol uchun Xitoy davlatidan o'rganganmiz, Hindiston davlatida borib, o'qishda seminarlarda tashkil qilingan o'qishlarda qatnashib o'rganganmiz. Uning uchun bizda hozir birinchidan qilingan narsalar sampin normalari bor. Misol uchun qayta fumigatsiya qilish mumkin. Uni xavfsizlik masofasi bor. Hamma narsa o'sha narsaga qarab to'g'ri amal bajariladi. Ta'sir qilish, misol uchun inson salomatligi ta'sir qilish, ta'sir qilmasligi bu fumigatsiya jarayoni to'g'ri qilinganligida o'zini normalardan chiqmasa, inson salomatligiga bu narsa zarar yetkazishi mumkin emas. O'zbek karantin inspeksiyasi, ichki va tashqi o'simliklar karantini boshqarmasi, tashqi karantin yetakchi agronomi Mo'minov Ruslan bo'laman. Ruslan aka, ko'pchilikka ma'lum kartoshka kuyasi degan karantin zarar kunandasi bor. Xabaringiz bo'lsa, 2016 yillari Toshkent va Samarqand viloyatlarida yetishtirilgan kartoshkalar aynan shu zarar kunandadan zarar ko'rgan. Hosildorlikka jiddiy salbiy ta'sir ko'rsatgan. O'sha paytda fermerlar bu zarar kunandaning bioekologiyasini bilmaganligi, qolaversa unga qarshi kurash bo'yicha tavsiyalar yo'qligini iddao qilishgandi. Ochig'ini aytish kerak, bugungi kunda ham bu muammo to'liq barham topdi deb ayta olmaymiz. Xo'sh, bunga qanday yechim topish mumkin? Avvalambor kartoshka kuyasini o'zi bo'yicha to'xtaladigan bo'lsak, buni vatani o'zi Janubiy va Markaziy Amerika hisoblanadi. 1873 yilda Texaslik olim Seller tomonidan aniqlanadi. Bu hozirgi kunda dunyoning 70 dan ortiq mamlakatlarida zarar keltirayotgani qayd qilingan. 1920 yili Yevropa va Ispaniya davlatlarida aniqlanadi. Jumladan respublikamizni 2009 yilda Xorazm viloyatining Turkmaniston bilan chegarada Shovot, Qo'shko'pir, Xovos tumanlarida aniqlanadi. Respublikamizda hozirgi kunda kartoshka kuyasiga qarshi karantin chora-tadbirlari doimiy amalga oshirilib borilyapti. Qanday tarqaladi bu kartoshka kuyasi? Kartoshka kuyasi o'sha zararlangan mahsulot bir hududdan ikkinchi hududga o'tishi bilan, kartoshka kuyasi bilan zararlangan omborxonalarda it uzum guldoshlar oilasiga mansub boshqa o'simliklar saqlanganda, o'shalarni zararlab shular bilan chiqib ketishi orqali kartoshka hosili yig'ib olingandan keyin darrov daladan olib chiqib, belgilangan karantin chora-tadbirlari amalga oshirilmaganda, o'sha kartoshka poyasida qolgan kartoshka kuyalari chiqib ochiq maydonda zarar yetkazishi va tarqalishi mumkin. Kartoshka kuyalari yoz mavsumida o'zi 22-24 kun rivojlanish davri hisoblanadi. Qishki paytlarda omborxonalarda bu 4 oygacha cho'zilishi mumkin. Kartoshka kuyasi uchun -4 gradusdan +36 gradusdan yuqorisi xavfli hisoblanadi. Kartoshka kuyasi omborxonalarda hosilni 20%dan 80-90%gacha nobud qilishi mumkin. Hozirgi kunda respublikamizda kartoshka import qilayotgan o'sha tadbirkorlarni yuklar kartoshkalari doimiy o'simliklar karantini chegara postlarida yetib kelgandan keyin karantin ruxsatnomasi beriladi. Karantin ruxsatnomasida o'sha mahsulot keladigan joy ko'rsatiladi. Mahsulot yetib kelgandan keyin o'zimizni belgilangan 2016 yilda tasdiqlangan 30-60 standart asosida namunalar olinadi kartoshkalardan. Kartoshkalardan namunalar olinib, markaziy karantin laboratoriyasiga topshiriladi. Markaziy karantin laboratoriyasida agar ijobiy xulosalar
ekspertiza xulosalari chiqadigan bo'lsa, respublikamiz hududiga kirishga ruxsat beriladi. Agar unda kartoshka kuyasi aniqlanadigan bo'lsa, belgilangan karantin chora-tadbirlari amalga oshirilishi yo'lga qo'yiladi. Bir sutka muhlat ichida. Endi ochig'ini ham aytish kerak, bu kartoshka kuyasi deb nomlangan bu zarar kunlari tufayli hammamiz ham jabr ko'ryapmiz-da. Chunki bir yil kartoshka yaxshi yetishilsa, bir yil hosildorlik kam bo'lyapti. Hosildorlik kam bo'lishiga qaysir ma'noda mana shu kartoshka kuyasi sabab bo'lyapti-da. Bunga birlamchi chora qanday ko'riladi? Qanday buni barvaqt oldini olish, uni bartaraf etish mumkin? Birlamchi chora o'sha kartoshka saqlanadigan erta qishdan boshlanadigan birinchi etapdan aytadigan bo'lsak, o'sha kartoshka saqlan urug'liklari saqlanadigan omborxonalarga fitosanitar toza, ya'ni kartoshka urug'lari bilan zararlanmagan urug'likni kiritish. Birinchi navbatda, ikkinchidan omborxonalarni o'sha kartoshka urug'lari saqlanadigan omborxonalarni belgilangan tartibda zararsizlantirish ishlarini olib borish. Keyin ertasida erta bahorda kartoshka o'sha unib chiqqandan keyin belgilangan tavsiya qilingan preparatlar bilan ishlov berish. Kartoshka kuyasi zararlanishi mumkin bo'lgan ich uzum guldoshlar oilasi yaqin o'sha dalaga yaqin ekilgan maydonlarni doimiy nazorat olib borish, karantin nazoratini olib borish. O'sha kartoshka ertasiga pishgandan keyin kovlab olinadi. Kovlab olingandan keyin poyasini qisqa muddatlar daladan olib chiqib ketish. Barchamizni to'ydiradigan shu zamin. Unda unib chiqayotgan har bir o'simlikka mehr bilan munosabatda bo'lsak, daxldorlik hissini tuyib harakat qilsak, ular ham bizga xuddi shunday javob qaytarishadi. Aks holda, vaziyatning nechog'lik ko'rinish olishini tasavvur qilishning o'zi qo'rqinchlidir. Unutmang, bu bizning umummilliy manfaatimizdir. Chegaralarimiz hududidan karantin holatsiz olib o'tilgan bir quti olma, urug' yoki sitrus mevalardan chiqishi mumkin bo'lgan zarar kunanda katta bir hudud qishloq xo'jaligiga zarar yetkazishi mumkin. Xuddi shuningdek, oylar davomida katta mashaqqat va mehnatlar sarflab yetishtirilgan mahsulotlaringiz uzoq yo'l bosib, ma'lum chegaradan o'ta olmay ortga qaytarilib, natijada cho'ntagingizga katta zarar yetkazishining oldini olish uchun ham karantin inspeksiyasiga murojaat qilishingiz kerak. O'zbekiston karantin inspeksiyasi faoliyatining strategik muhim samarasini baholash uchun albatta vaqt talab etiladi. Ammo shuni aniq ishonch bilan aytish mumkinki, barchamizning bir tanu bir jon bo'lib harakat qilishimiz, karantin inspeksiyasiga xayrixohlik bilan ko'maklashishimiz davlatimiz, qolaversa o'zimiz uchun ham foydadan xoli emas. Zero, O'zbekiston Respublikasi O'simliklar karantini davlat inspeksiyasi yurtimiz aholisi salomatligi, o'simlik va oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizligining posboni. Yurtimizda kasallik tarqatuvchi va tashuvchi obyektlarni nazorat qilish vazifasi yuklatilgan tashkilotlardan yana biri Davlat veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish qo'mitasi hisoblanadi. Ayni paytda viloyatlarni bog'lovchi chegara maskanlarida mazkur qo'mita tomonidan karantin tadbirlari o'tkazilmoqda. Bugun studiyamizga mazkur sohada faoliyat olib borayotgan ekspertni ham taklif etganmiz. Keling, ularga navbatni beramiz. O'zbekiston Respublikasi veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasi sertifikatsiya va standartlashtirish boshqarmasi boshlig'i To'laganov Sobit Umarovich bo'laman. Asosiy vazifalarimizdan biri hayvonlarning sog'lig'ini himoya qilish, inson va hayvonlar uchun umumiy bo'lgan o'ta xavfli yuqumli kasalliklarni respublikamizga tashqaridan kirib kelishini oldini olish va o'sha tabiiy o'choqlardan tarqalishini muhofaza qilish vazifasi yuklatilgan. Mavzu doirasida lavha tayyorlab kelganmiz. Birgalikda mazkur lavhani tomosha qilsak-da, keyin yana mavzuni davom ettiramiz. Marhamat. Qoramol olib kelyapti, forma bir beradi. Qonunni yaqin supravka, trimolga beriladi forma bir. Bu bir kunga o'tadi, birta partiya uchun. 3 kunga o'tilmaydi. Siz birinchi marta kelmayapsiz bu yoqqa. O'sha kuni ham keldingiz, men sizga tushuntirdim, doktorga qilib berdingiz menga. 3 kunga o'tmaydi dedim. To'g'rimi tushuntirdim? Ha. Qarorlarim bilan tushuntirib, go'shtga tushuntirib berdim. To'g'rimi? Go'shtga. Forma 2 u go'shtga. Yo, o'sha 3 kunga o'tadi dedingiz-da, go'shtga. Muzxonada saqlanayotgan bo'lsa 3 kunga o'tadi u. Bu trimol bir marta bitta partiya uchun o'tiladi. Qatta jarima qilindi. Buxoro viloyati jarima qilinibdi. Sog'lomlik haqida spravka bo'lmagan Buxoro viloyati jarima qilingan. Spravka yozib bering. Toshkentga mol olib ketaman deb turib murojaat qilganmisiz? Yo'q, bir marta anaqa qilmaymiz-da. Har doim olib kelamiz. Xo'p, olib kelganingizda shu vetvrachga iltimos, molimni Toshkentga olib boraman, spravka yozib bering deb iltimos qilganmisiz? Qilganmiz, necha marta olib kelganmiz. Berganmi? Sabrdiga yetmadingiz. Sabr endi vaziyat anaqa bo'lib qoldi.
Yozilgan iyunniki. Bir oy o'tadiganmi bu? Yo'q, yo'q. Nega cheklov qo'yilmagan? Uzr, bu mana aybimmi? Siz aybingiz emas bu. Siz bu yerda yaxshi olib kelyapsiz. Siz aybingiz bu doktor aybi bu yerda. Bugun cheklov qo'yamiz, bugun cheklov. Bo'ldi, bo'ldi, begabusi. Nega? Mashinada keyin zabar olayotganingizni, mashina cheklovsiga qarab ol. Men ahamiyat bermagan ekanman. Bu tovuqlaringiz mana chumo kasani mashinaga qarshi emlanganmi? Kim yemlab ketgan bu? O'zingiz doktoringiz bor. Tumanni veterinariya doktori bo'lasiz. Sog'lomlik haqida spravka yo'q-a? Hozir yo'q. Shuni siz olmadingizmi? Mana siz bu yerdan betga ko'chirib olasiz, poytaxtga kirib kelyapsiz. Qo'yishga olsam olaman. Endi hozir ko'chirgan olib ketaman. Baribir Toshkent shahriga kirib kelyapsiz. Zangiota tumanidan Toshkent shahriga olib kirayotganingizda maxsus spravka bor. Sog'lomlik haqida forma bor. O'shani olib kelmaganingiz uchun hozir men sizga fuqaroga jarima to'ldiramiz. Yemlanganlik haqida poytaxtga, viloyatdan poytaxtga olib kelayotgan vaqtingizda qo'ylaringizning sog'lomligini, chorva mollari sog'lomligini tasdiqlab berish uchun veterinar spravkalari bilan olib kelishingiz kerak. Tumaningizda veterinar xodimlari bormi? Yemlaydimi? Sog'lomlik haqida spravka yo'q-a? Tadbirda bir qator kamchiliklar aniqlandi. Ya'ni haydovchilarning ko'pi yoki bo'lmasam o'sha chorva mollarining egalari sog'lomligini tasdiqlovchi hujjatsiz bemalol Toshkentga mana kirib kelishyapti chegara maskandan. Endi bu o'z-o'zidan o'sha joylardagi targ'ibot ishlarini oqsoqligini ko'rsatib bermaydimi? Mana shunday holatning yuzaga kelishining sababi nimada? Bu borada o'sha targ'ibot tashviqot ishlarini yetarli darajada tashkil etish talab qilinadi. Tadbir jarayonida ayrim haydovchilar haqli bir e'tirozlarni ham bildirishdi. Ya'ni viloyatlarda veterinarlar tomonidan shunchaki yuzaki xat-hujjat to'ldirib berilayotganligi. Agar tekshiradigan bo'lsa, joylarda veterinarlar yuzaki tekshirmasdan o'sha chorva mollaridan har biridan qon olib tartib qoidasi bo'yicha o'z vazifasini ado etsa maqsadga muvofiq bo'lardi deb e'tiroz bildirishyapti. Ularning gapida jon borov nazarimda, to'g'rimi? Murojaat qilingan taqdirda veterinariya xodimi o'sha o'zini tartib qoidasi bo'yicha hayvonmi yoki da o'sha hayvonga tegishli chorvachilik mahsulotimi o'sha o'zini belgilangan aniq me'yor normalari bor. O'sha normalar bo'yicha o'rganib xulosa taqdim etadi. Buni holatlarni oldini olish borasida o'sha veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish tizimida o'sha nazorat tizimi ham yo'lga qo'yilgan. Respublikadan viloyatlarimiz, tuman shaharlarimizgacha o'sha hujjatlarni to'ldirilishi, o'sha hayvon egalari bilan, hayvonotga tegishli mahsulot egalari bilan muloqot qilish, ularga to'g'ri hujjat berish bo'yicha muntazam ravishda nazorat tadbirlari olib boriladi. Biz agar xursand bo'lardik o'sha fuqarolarimiz, tadbirkorlarimiz tomonidan ozgina mas'uliyatini oshirib, fuqarolik pozitsiyasini anglagan holda bizga murojaat qilishsa, tumanlarimiz, viloyatlarimiz, respublika nazorat tizimimizga murojaat qilishsa, biz albatta bundan xursand bo'lamiz. O'sha kerak bo'lsa, murojaat qilgan odamni oshkor qilmasimiz mumkin, lekin belgilangan tartibda chora ko'ramiz. Bu narsa o'zimiz uchun ham, tizim uchun juda foydali bo'ladi. Bilamizki, bugun tadbirkorlikka keng yo'l ochilgan. Marhamat tovuq boqsin, marhamat qo'y boqsin deyilyapti. Lekin ko'pchilik tadbirkorlarimiz ana shu tovuqlarga kasal tegib, nobud bo'lishdan cho'chishmoqda. Axir oramizda bunday holatlardan jabr ko'rganlar kammi? Xo'sh, bunday holatda kim javob beradi? Va mana shunday holatlarni oldini olish uchun nima qilish kerak deb o'ylaysiz? O'zbekiston Respublikasining veterinariya to'g'risidagi qonunini 19-moddasida hayvonlar va hayvonot olami mahsulotlari egalarining huquq va majburiyatlari aniq belgilab qo'yilgan. Bunga ko'ra o'sha hayvon bo'ladi. Demak, qo'ymi, parrandami o'sha egalarini o'zi qaramog'idagi hayvonlarni yuqumli kasalliklarga qarshi profilaktik tadbirlarni, demak, emlash tadbirlarini o'tkazib borishiga va epizodiya tarqalmasligi uchun o'zini tomonidan qilinadigan tadbirlarni bajarishga mas'ul etib belgilangan. Bu borada o'sha xonadonlarda boqiladigan parrandalar, qo'ylar kasallik oqibatida nobud bo'lishini oldini olish maqsadida yashab turgan manzili bo'yicha tuman shahar
veterinariya bo'limlariga murojaat qilishsa, davlat veterinariya xizmati hozirda o'sha emlamalar bilan to'liq ta'minlangan, yuqumli kasalliklarga qarshi profilaktik tadbirlari amalga oshirib beriladi. Emlash profilaktik tadbirlar davlat budjeti hisobidan. Demak, emlamalar bepul amalga oshiriladi. Amalga oshirib beriladi. Har bir xizmat zamirida nafaqat harakat, balki vijdon, mas'uliyat va fidoilik bo'lsagina, uning doirasi kengayveradi. Xalqqa xizmat qilayotgan barcha davlat tashkilotlari faoliyatida ayni mana shu tamoyillarga rioya etilsagina, sohada rivoj va baraka bo'ladi. E'tiboringiz markazda xizmat doirasida ko'rsatuv edi. Xayr, salomat bo'ling.